Assalomu alaykum azizlar, qadrli obunachilar. Buxoro avtomobil bozoridan video so'ngidan boshladik. Bugun kislomiz 10-dekabr 2023-yil avtokuniga yakshanba. Dollar kurslari 1 million 230 atrofda, rubl kursi 135. Matiz narxlarini boshlaymiz azizlar. Matizlarimizdan nechinchilarga? 2013. 2013 matizlarimizdan 2013 5 matizlardan olduğum tarafta da kursa tutalımız. Best. Kraskada kandı ya ki kraskada? Kril kapot. Kril kapot da var. Onları. Kril kapot da var. Şunkadan çıkmadan orta oynayla para kırıldı ya. Best'ten çol pollik bo'lgan mexanik chol bo'lib bo'lgan. Xo'sh, bitta ma'lumotni beramiz. Yili nechchi edi? 2013. Probek qancha? 140 ta probek 2013. Xo'sh, kraskalar, kapot nimada bo'ldi? Best. Ishkarlar nima bo'lgan? Xo'sh, narx qancha bo'lyapti? 5,5 deymiz. 5,5 kelishamiz deylar. Xo'sh, metan bormi? Bor. 20-yil yangi. Yangi qo'ygan 20-yil metan. Savdosi bo'ldimi? Savdo bu yerda 28. 28-ta savdosi bo'lgan, bermagan. 5,5 bo'lsa berasiz. Sizda? 5,5 pasport. Pasport olarak. Telefon numar? 88'lik. 306. 0222. Şükür olsun. Adres kararın? Togon Şahar. Hoş az olsa Nabat'taki matisimiz 2007 matisadan. Hoş motor kısımları. 2007 matis. Balonla ana holatda tutuna balon yapmadı. Mat zingno qo'l oynada qoraytirilgan. Rezina pollik tashlangan naklatka nimalardan mexanik matizlardan 200 olmuş 1000 ta probek. Orqa tarafdan ko'rinishi. Matizimizning orqa tarafdan ko'rinishi. Azizlar, kanalda yangi bo'lsangizda obuna bo'lib like bosib qo'yamiz. Akamiz ham tushib olishi. Mayli aka, salom bo'lsa yollab qo'ying. Qayerdan aka? Olotdan, olotdan. Olotdan. Jondor us kanalda. Jondor? Xo'sh, azizlar. Xo'sh, aka, bitta ma'lumotini beramiz. 2007 akajon polda svijd bo'lgan motor remont bo'lgan xodovoy korobka hammasi zo'r akajon probek probek 3 krug akajon oxiri 3400 ga beramiz akajon 3400 oxiri savdosi bo'ldimi aka savdo bo'ldi aka qanchaga chiqdi 3100 qildi 3100 sog' bo'ling haqiqatros telefon nomer 95'lik 95'lik 001 001 28 28 42 42 rakamga chiqarasiz aloqaga. Mana sariqni ham qo'y. Xo'sh, adres internet qo'ying. Buxoro shahar. Buxoro shahar. Xo'sh, azizlar, navbatdagi matizlarimizdan taksi yurgan matizadan sariq matiz. Xo'sh, yil nechchi buni? 2009 yil. 2009 matizadan kraska sariqqa bo'yalgan. Shunka bo'lgan. Xo'sh, pollik chol kiydirilgan, chol polliklar bo'lgan. Probek 372 000 ta probek. Orqa tarafdan ko'rinishi. Xo'sh, ma'lumotini beramiz. 2009 2009 probek 300 nashmingda ko'rdim. Xo'sh. Prostoy. Prostoy.
motor kapitalini remont bölgen aka xadavoy korobka zör akajon metan gaz metan gazı bu tayor moşin akajon 3000 barobar bolsa beramiz aka 3000 dollar barobar bolsa aloqaya chiqarasizlar xo'sh adres orientir ham buxoro buxoro shahar aka buxoro shahar xo'sh azizlar navbatdagi matizimiz 2011 matizadan 5 matizadan bu motor holatini taqdim etildi yangi buyurgan Eslada nazdışlar Kraskada qanday aka? Kraskasi toza aka. Kraskada toza. Shunka bo'lmagan orqa oynalar qoraytirilgan. Balon holatlari ideal asosda balonlar yaxshi. Chiqol poli qilingan. Mexanik oynalar knopkada. Xo'sh, metan gaz aka benzinda. Qo'yilmagan. Qo'yilmagan. Bir qo'l mashina. O'sha orqa taraflardan ko'rinishlari. Xo'sh, ma'lumotni beramiz aka. 2011, ha? 2011 bir ko'rilgan. Bir ko'rilgan. Bir qo'l mashina. Bir qo'l mashina. Xo'sh. Kraskalar. Kraskasi toza. Toza. Narx qancha bo'lyapti? 4700 deymi, savdosi. 4200 savdosi bor. Telefon nomer? 91lik. 977. 17. 22. Aloqaga chiqamiz. Adres qayerdagi? Rometan. Rometan. Xo'sh, aziz do'stlar, navbatdagi matizimiz 2009, ha? 2009 matiz. Malojni 5 ladan. Bironta shirsa ham qo'shib aytib ber, qani berak qani. Xo'sh, motor qismlari a'lo holatda. Kraskada to'liq kapot. Balonda o'rta holatda. Shunkadan chiqqan. Orqalar qoraytirilgan. Xo'sh, pollik ideal ishga salon qismlari. Chiqol pollik hammasi bor. Mexanik 186 mingta probek. Ha, bagajchani. Ana hozircha orqa taraflardan ko'rsatamiz. Yon taraflardan. Qo'shtirasan aka? Xo'sh, metan. Metan. Zapaskada bor. Metanga. Xo'sh, ma'lumotini beramiz. 2009. Probek 100 nechta mingta? 180 probek, kraskalar krilo kapot. Krilo kapot, shunkadan udari yo'q. Xo'sh, salon qismlari chiqol pollik hammasi bo'lgan. Narx qancha bo'lyapti aka? 4700 deymiz. 4700. Kelsin beramiz. Savdo bo'ldimi aka? Sir bo'lmasa, savdosi. Qanchaga chiqdi savdosi? 4.5. 4.5 savdo chiqyapti. Telefon nomer? 91lik. 447. 87. 97 raqamga chiqarasiz. Adres qayerda ekan endi? 5-chi uy. Shahar. Xo'sh, azizlar, navbatdagi matizimiz Oqmatchida best. 2009 azizlar, 2009. Motor holatlari azizlar, konditsionerda bor matizimizda. Testdan konditsioner bor. Xo'sh, balonda yangi kraskada qanday kraskada? Orqa oynatilar qoraytirilgan. Shunka bo'lmagan. Xo'sh, oynalar knopkada. Xo'sh, pollik chiqol hamma narsasi bo'lgan. Probek qancha? 180. Orqa tarafdan ko'rinishi. Xo'sh, ma'lumotni beramiz, 2009 probek. 180 ta konditsionerlari bor. Xo'sh, balonda yangi, salon qismida chiqol pollik bo'lgan. Xo'sh, metan propan, metanga narx qancha bo'lyapti? 4.5 ko'p.
Telefon numar? 97'lik. 97'lik. 302. 302. 33, 34. Rakamlarga çıkıyoruz böyle. Adres kırarındır? Şahar. Şoförü Şahar. Bu şahat dostlar, navbattaki matizimiz Şili. 2012. 12. Patron kısımları, kondisyonerleri. Balonları yangi kraskalar qanday aka? Best lukslardan, best. 160. Oynada qoraytirilgan, shumka bo'lmagan. Chiqol polliklar bo'lgan. Ush, probegi 138 000 ta probeg yurib qo'ygan. Matizlarimizdan. Gazga qanday metan propan? Metan. Boqqa taraflardan ko'rinish edi. 1800. Bu taraftan qo'yamiz. Xo'sh, mana bu otni beramiz. 2012 probeglar 138 000 ta probeg, yangi chiqmasan. Kraskalar radnoy, balonlar yangi holatda. Akkumulyatorlar yangi. Bo'lgan, akkumulyatorlar yangi. Xo'sh, narx qancha bo'lyapti? 5000 to'g'ri bo'lsa beraman. 5000. 5000 bo'lsa beramiz, 5000 kuk. Xo'sh, savdo bo'ldimi aka? Savdo 4.5-4.8 savdo bo'lgan. Xo'sh, telefon nomer? 90'lik. 90'lik. 711. 711. 0056. 0056. Aloqaga chiqib ko'rasiz, do'stlar. Adres qayeri? Buxoro madaniyat. Xo'sh, aziz do'stlar, navbatdagi matizimiz oq matizadan 2009 matizadan aziz do'stlar. Motor o'rnatlar qanday bo'ldi? Kondisioner yo'qmi dada? Kondisioner yo'q. Prostoy matizadan. Balonlar o'rta holatda. Kraskalar qanday aka? Zanglar olingan. Shunga bo'lmagan kraskalar zanglar olingan. Salon qismlari magnetik probeg 92 mingdami? 92 mingta benzinga. Benzinga. 92 mingta benzinga. O'tirik. Tamkrat, kuruch, balon zapaskada bor. Vaqtdan ko'rinishi. Xo'sh, bitta ma'lumotni beramiz yana 2009 probeg. 92 000 ta. 90 000 ta probeg. Xo'sh, benzinga. Benzinga. Xo'sh, narx qancha bo'lyapti aka? 4.5 ming dollar. 4.5 ming dollar. Savdosi bo'ldimi aka? Savdosi. 4 ming dollarga savdo bo'ldi. 4 ming dollarga savdosi bo'lgan. Telefon nomer? 95 bilan 088 95 bilan 088 95 94 raqamiga chiqaradi aloqaga. Adres qayerdan turadi? Togon. Togon. Xo'sh, aziz do'stlar, shunaqa qilib shu yerda videomizni ham yakunlaymiz. Bir dona like bosib, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'linglar, podpisasi ham bosib qo'yinglar o'ng tarafda. Like, podpiska bo'lganlardan Alloh rozi bo'lsin, hammaga rahmat, sog' bo'lasiz.